hammaga salom assalomu alaykum musulmonlarga qarshi kundan kunga tajovuz kuchayib boryapti ommaviy axborot <laughs> vositalari soqolli kishilar va hijobli ayollardan dushman obrazini yaratib odamlarga qarata ulardan qo'rqinglar va nafratlaninglar deya ayyuhan nos solyapti har bir ishda musulmonni ayblayapti rivojlangan davlatlar tomonidan o'ldirilayotgan bombalar ostida qolayotganlar aynan mana shu musulmonlar bo'lyapti internetda ollohni payg'ambarni diniy kitoblarni tahqirlaydigan gruppalar tashkil qilinyapti bu ishlardan maqsad ig'vogarlikdan boshqa narsa emasligida shubha yo'q to'g'ri men rusman pravoslavman lekin men bu og'riqni xuddi o'zimda kechayotgandek qabul qilaman va musulmon birodarlarim aka ukalarim va opa singillarim bilan birga ekanimning belgisi sifatida ramazon oyida ro'za tutishga va bu og'riqni sizlar bilan birgalikda his etishga qaror qildim qani ko'raylikchi qay biri kuchliroq ekan ularning bombasimi yoki bizning iymonimizmi